Salom hammaga, bugun sizlar bilan mana shu saytda pul ishlab borishga harakat qilamiz. Saytimizning nomi John Deere sayt hisoblanadi. Hop, sayt silkasi video opsiyasida va zakrepyoni kommentariyada bo'ladi. Saytda biz qanday qilib pul ishlab boramiz? Birinchi navbatda ro'yxatdan o'tib olasizlar. Ro'yxatdan o'tganlaringdan so'ng sizlardan xuddi shunaqa oyna ochiladi. Mana bu yerda jigarlar 5 ta bo'lim mavjud. Hozir sizlar bilan ketma-ketlik bilan ko'rib chiqamiz. Birinchi bo'lim doma bo'lim, bu saytning главный oynasi hisoblanadi. Keyingi bo'lim o'rtada mana bu yerdagi VIP bo'limi ustiga bosib qoldiramiz. Saytda mana bu VIP-larni sotib olib, saytda pul ishlab borsangiz bo'ladi. Hozirda o'rtada bizda VIP 1, VIP 2 aktiv va biz har kuni o'rtada 4 dollardan foyda olamiz. VIP 2 ning narxi 10 dollar turadi. Xo'p, VIP 1 ning narxi 4 dollar u qancha ham turadi jigarlar? Sizga har kuni 1 dollar 80 sent foyda olib kelishini aytmoqda. VIP 3 ning narxi 35 dollar turadi va sizga har kuni 15 dollardan foyda olib kelib turar ekan. VIP 4 ning narxi 150 dollar turadi va sizga har kuni 60 dollardan foyda olib kelishini aytmoqda. Biz hozir o'rtada VIP 2 ni ochib olganmiz. Bizga har kuni bittadan zadaniya beradi. Har bittasining narxi 4 dollarga teng. Mana bu yerdagi zadatchi bo'limini ustiga bosib qoldiramiz. Xo'p, hozirda bizda zadaniya chiqadi mana. Zahir shit tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Loading o'rtada bizda. Hozirda zadaniya bajarilmoqda, ozroq kutamiz. Завершено успешно bo'ldi. Keyingi bo'lim jigarlar. Mana bu yerdagi komanda bo'limi bor. O'zingizni do'stlaringiz ham taklif qilsa saytda pul ishlab borsangiz bo'ladi. Mana tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Endi sizlar bilan saytga pul kiritish, pul chiqarishni ko'rib chiqamiz. Pul kiritish uchun mana bu yerdagi perezaradka tugmasini ustiga bosasizlar. Bu yerda 4 yo'nalish chiqadi: BNB, TRS20, USDT, TRX va VEP20. Biz hozir TRS20 USDT'ni ustiga bosib qoldiramiz. Xohlasanglar o'rtada mana buni skaner qilib tashlanglar, xohlasanglar mana bu adresga pul tashlanglar, ikkalasi ham bitta narsa, mana shu saytdagi sizlarning shaxsiy hamyoningiz hisoblanadi. Masalan, siz VIP 1 ni sotib olmoqchisiz, narxi 4 dollar tursa yoki VIP 2 ni sotib olmoqchisiz, narxi 10 dollar tursa, VIP'lar yetarli pul tashlab bo'lganingizdan so'ng mana shu hamyonga mana bu пополнение счёт завершение tugmasini ustiga bosib qo'yinglar. Bosganlaringdan so'ng primerna pullaringni 3 minut ichida mana shu hamyonga tushirib beradi. Keyin o'rtada bemalol VIP sotib olishingiz mumkin. Endi pul chiqarishga kelsak, pul chiqarish uchun mana bu yerdagi advance tugmasini ustiga bosishimiz kerak. Bu yerda biz VIP 20 ga va TRS 20 ga pullarimizni chiqarsak bo'ladi. Men hozir TRS 20 ga chiqarmoqchiman, ustiga bosaman. Mana bu yerga 4 dollar yozamiz, mana bu yerga adresimizni kiritamiz. Xo'p, parol degan joyiga ro'yxatdan o'tayotgan paytingizda kiritgan parolingizni berga mortli kiritib o'tishingiz kerak. Men hozir o'zimda parolimni kiritib olaman. Men o'zimda parolimni kiritib bo'ldim. Sayt o'rtada hech qanaqa komissiya olmaydi. Подтверждать tugmasini ustiga bosib qoldiramiz. Ozroq kutamiz. Wheels resell успешно. Pullarimiz chiqib ketdi o'rtada. Saytdan har 24 soatda bir marta pul chiqarsa bo'ladi. Keyingi bo'lim o'rtada finansiy zapisni ustiga bosib qoldiramiz. Bu yerda istorani ko'rsa bo'ladi. Mana hozir o'rtada 4 dollar pul chiqib ketdi. Bu sayt o'rtada uzoq 2 minutda bizni pullarimizni 100% to'lab beradi. O'rtada mana bu pochtachani ustiga bosamiz. Mana o'rtada bizga shu sabshina kelgan. Bugun o'rtada 1 dekabr 4 dollar mana chiqib ketgan deb turibdi. Endi hamyonimizni tekshiramiz, bir marta yangilaymiz. Hali o'rtada bizani pullarimiz hamyonimizga yetib kelmagan. Saytga qaytamiz. Keyingi bo'lim o'rtada передачи bo'limi bor. Bu bo'lim orqali pul chiqaruvchi shotdan VIP sotib oluvchi shotga pul o'tkazsa bo'ladi. Bu shunaqa bo'lim. Bu yerda izmit parol bor, vaqt bor, saytdan chiqib ketish. Bu yerda tilini o'zgartirsangiz bo'ladi. Xo'p, endi yana bir hamyonimizga o'tib bir tekshirib ko'ramiz. Mana o'rtada bizning pullarimiz hamyonimizga yetib keldi. Oradan 1 daqiqa vaqt o'tdi. Xo'p, o'rtada sayt 100% pul to'lab kelmoqda. Sayt kodi bemalol pul ishlab borishingiz mumkin. Saytga pul kiritish, pul chiqarish qanday qilib pul ishlash hammasi tushunarli bo'lsa, men sayt silkasini video opsiyasida va zakrepyoni kommentariyada qoldiraman. Bemalol saytga o'tib pul ishlab borishingiz mumkin.